Assalomu alaykum, Mastertom kuzatuvchilari. Chus Axchada yagona bo'lib turgan ushbu obyektimiz bitta. Ko'rib o'zingiz baho bering. Ushbu 1300 kvadratli tomimiz 0.45 qalinligidagi Rossiya Magnitogorsk tunkasidan Profnasil hamda master modeli yetkazib berilgan. Ko'ryapsiz, master modellarimizning choki bir-biriga ideal darajada birikadi. Obyekt ham o'shanga yarasha shinam joylashgan. Ushbu obyektimizni bitishiga roppa-rosa 25 kun vaqt sarflaganmiz. 15 kun davomida yigitlarimiz stropilni tugatgan bo'lsa, tunkasini yopishga esa 10 kun vaqt sarflangan. Qolgan fikrlarni esa pastga tushib ustakamiz va obyekt egalaridan batafsil ma'lumotni bilamiz. Ushbu mo'jaz obyektimizni egalari To'rajon aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? An'anaviy savol, bizni qayerdan topgansiz, aka? Biz endi shu nima deydi, reklama deydimi? Instagram orqali bizni Ana shunaqada topgansiz. Topib olganmiz, mana shu yigitni topdik. Nosirxon akamiz bizni master tom eng tajribali ustalardan bittasilar. Internetlarda ko'rgansiz, boshqacha tomlarni, rasmlarini ko'rgansiz. Ana shu rasmdagi tom bilan hayotdagi obyektingizdagi tom bir-biriga o'xshashmi? Unga qaraganda ham haqiqiy ko'rganingiz boshqacha chiroyli chiqarganda. Uyingizga tashriflar bo'lyaptimi? Tomingiz qanaqa chiqdi? Kim Ha, qildi degan. Shu hozir hamqishloqlar kelishyapti. Ha, usta nomerini beramiz dedik. Mana shu halol ishlab ketishdi. Ham tez, ham sifatli qilib ketishdi. Ajoyib. Gap bo'lishi mumkin emas. Bizni Namangan, Chus, Vodiy, vohalarga tavsiya qilasizmi? Bo'lmasamchi. Mana shu qishlog'imizdagi ham tavsiya qilaman. Nimaga ishonchlida. Bularga agar ish sifatsiz bo'lsa, hech kimga tavsiya qila olmaysiz, Salomat qo'rqasiz. Bo'ling, bor bo'ling. Demak, tavsiya qilasiz. Tavsiya qilamiz. Mana Nosirxonlar o'zlari qo'ldan chiqarib chiroyli qilib berishdi. Rahmat shularga. Salomat bo'linglar deymiz. Agarda siz ham mana shu tog'amiz kabi mamnun mijozlar qatorida bo'lishni istasangiz, bemalol Master Tomga murojaat qilishingiz mumkin. Premium sifatda под ключ qilib tomingizni yopib beramiz.